Xayrli kech hammaga. Bugun Imon angida mehmondamiz. Mana shu qiz. Nima o'ylayapsan turib, Imon? Lift keldida. Ha, xo'p, mana kiramiz, ketdik. Bitta Imon angi mehmonga kelish. Rosa mazzada, mazza. Nimasi bilan mazza? Har tomonlama shirin narsalar bo'ladi. Oyisi, uy bekasi pazanda. Lekin Imonaga gram hech balo yuqmagan. Na pishir tushir biladi, na uy yig'ishtirish biladi. Man nima bilmayman, yerda qanaqa bilmayman. Pul topishni bilaman. Pul. Ishni ko'zini bilaman. Pul qo'lni kiri. Pul nimani kiri bo'lsa ham kir. Bo'lsa ham pul topishni bilaman. Nimadir bilaman bu dunyoda. Biladi zato. Shundaymi? Futbolistlarga o'xshaman.